Assalomu alaykum aziz do'stlar, xonimlar va janoblar. Siz bilan bugun sahifamiz qahramoni, demak, Qo'rg'on tumani, past qishloq, 104-chi xonadonda istiqomat qiluvchi farishta onajonimiz, Mahbuba onajonimiz bo'ladilar. Azizlarimiz, bugun ularga chiroyli tabriklarni yo'llagan Dilmurod o'g'illari, Diloparxon kelinlari, qolaversa Gulsanamxon qizlari hamda Sadoqatxon nabiralarini tabriklarni yetkazamiz. Azizlar, onajonlarimiz uchun ta'riflaydimizu, ammo til ojiz. Onalarni 3 nomi bo'lar ekan. Birinchi nomi ona o'zi mehri daryo inson bo'lsa, ikkinchi nomi ona vatan, ona til. 3 nomi esa onajonni poy ostida jannat deyishar ekan. Shunday ekan, jannat onajonlarimizdan biri Mahbuba onajonimiz. Yoshlar bilan muloqot etamiz. Ketdik. Ichkariga siz bilan birgalikda quvonch ulashamiz. Nurdek pokitik bo'ling demak, shirin so'z ko'pirur, ko'ptur xush kalom, lekin salom so'zi baridan bo'ladi. Assalomu alaykum, yuzida nur, qalbida iymon bor ko'rib turgan mehri daryo, o'zbegimning beklari, begoyimlari, hoji otajonlari, hoji onajonlar, davrimizning aziz qatnashchilari. Biz bugun mana shu xonadonga qadam ranjida aylar ekanmiz, Katta Qo'rg'on tumani past qishloqda, ya'ni Jumavoy mahallasi Past qishloq 104-chi xonadonni farishta onajonisi Mahbuba onamizni izlab keldik. Azizlarimiz, mehrimiz bilan ularni yo'qlab keldik. Ularni shukronali onlari bilan muborakbod etish uchun tashrif buyurdik. Qo'linglar bo'sh bo'lsa, bitta g'ulroz qarsagilar bilan ularni davramiz badiiy markazga taklif qilib qolamiz. Assalomu alaykum aziz onajonimiz. Qalblaringiz quvonchlarga to'lsin. Bugun shukronali kuningiz muborak bo'lsin. Adashmasa 68 bahorni qarshi oldingiz. Ilohim umringiz uzun, rizqingiz butun bo'lsin. 70lardan o'tingsiz, 80lardan sakrangsiz, 90lardan to'qnashib, 100 bilan yuzlashganingizda yana xonadoningizda mana shunday chiroyli, quvonchli onlaringizda ham nafas bo'laylik. Bilasizmi, sizga kim tomonidan tabriklar kelganimi? Surprizlarni kutganmidingiz? Albatta aziz onajonimiz bugun sizni musofirda yurgan Dilmurod akamizni, Diloparxon kelinoyimizni, Gulsanam otamizu, Sadoqatxon nabirangiz bor ekanlar, ularni nomlardan muborakbod etib, bitta qo'lroz qarsaklar bilan sog'inch guldastalarini topshirib qo'yamiz. Albatta Po'lat akamiz chiroyli tabriklarni yo'llab qo'ydilar. Sadoqatxon nabirangiz, Gulsanam qizingiz, Diloparxon otamiz, kelinoyimiz, Dilmurod akamiz nomidan tabrik yo'llab kelar ekanmiz. Umringiz uzun bo'lsin. Dunyodagi har yaxshi niyatlar siz uchun bo'lsin. Onaginam senday yaqin do'st yo'q ekan. Mehringga ko'p umuman gap so'z yo'q ekan. Sen qilgan bu duolaru tilagingni oldida bosh egaman sof yuragingni. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi. Qo'llarimdan kelsa edi. Ona jonim ko'zlaringdan nur bo'lardi.
mehribonim yo'llaringda gul bo'lardi. Onaginam, kel poyinga, men tiz cho'kay. Meni boqqan qo'llaringdan keng bir o'pay. Bag'ringga bosh qo'ysam g'amlar chekinadi. Yuragimdan g'am alamlar to'kiladi. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Ona jonim ko'zlaringda nur bo'lardi, mehribonim yo'llaringda gul bo'lardi. Qasdalasin azizona juvan, umringiz uzun bo'lsin. Bugungi shukronali kuningiz muborak bo'lsin. Bugun sizni Dilmurod akamiz, Gulsanamxon opamiz, Sarvinozxon opamiz, Polat akamiz, barcha farzandlaringiz, kelinu kuyovlaringiz, nabiralaringiz muborak bo'lsin etar ekan, dunyodagi samimiy niyatlarni, yaxshi tilaklarni eng sarasi onajonim uchun bo'lsin. Chunki onajonimda jasorat bor, onajonimda matonat bor, sabr bor, qanoat bor. Bizni halol, halol peshona terlari orqali boqdilar. Birovdan kam qilmadilar. Ortiqsa ham bolamga, ko'tiqsa ham bolamga. Axir bolajonimni baxtini ko'rmasam, nimaga keldim bu olamga deya. Faqat bolalarini o'ylab yashagan. Bugun sochlarga qo'ngan qurovlar uchun, bulg'on yuzlarini bezab turgan ajullarda bizning xizmatimiz juda ham katta. Onajonimizdan biz uzr so'raymiz. Buni bilmaydilarini og'ritib qo'ygan bo'lsak, onajon kechiring. Sho'xta bolalaringiz. Ota bo'lib otani, ona bo'lib onani qadriga yetdilar. Sizni bedor o'tkazgan tunlaringiz, aytgan allalaringiz, bergan oq sutingiz, bergan tuzingizni oqlaydigan farzand bo'ldilar. Albatta, onamni bizga bergan mehrlari oldida til ochiz. Ularga nega qisagan qilganlarimiz hammasi kam. Ular biz uchun jonini fidolar qilib yashadilar. Bir qo'li bilan dunyoni, bir qo'li bilan beshikni tebratgan duoqo'y onajonimiz. Toki dunyo bor baxtimizga omon bo'lsinlar. Farzandlarni rohatini, kamolini, baxtiyu iqbolini ko'rib faqat quvonib, quvonib. Allohim bergan umrni shodixonlar, farovon umr guzaronlik orqali kechirsinlar deya niyat bildirdilar. Va albatta niyatlari so'ngida bir chiroyli she'r o'qib berishimizni iltimos qildilar. Aziz onajonimizga jonimiz fido, jon fido. Mehr daryo mo'tabar, jannati onajonim uchun nimaga qisagan? Ularni qilgan mehnatlarini adog'ini o'tay olmaymiz dedilar. Bag'ri shu qadar issiq, quyosh tafti bo'yicha bolam, bolam deya yashaydi, mehri aslo, aslo tugamas. Qarab turib, qarab turib samodan, hatto xijolat oy ham. Bag'ri tog', bag'ri tog' kabi o'lkam,
sodda birgina ona. Shukrona, shukrona qilib yashar har bir ko'rgan kuniga. Duodadir qo'llari baxt tilab bolasiga yuragimning gavhari. Yuragimning makkasi sodda birgina ona. Ular qalbimning zargari. Oilamdagi yagona. Suyanchim, suyangan tog'im, baxtimga omon bo'ling. Doim yonimda yuring. Kamol tilab bizlarga dunyo turguncha turing. Duo qo'yginam onam. Sodda dilginam onam deya mana shunday chiroyli she'rlar bugun faqat sizni sharingizga. Aziz onajon, bilasizmi? Biz farzandlar ichida balkim eng yaxshisi emasdirmiz. Ammo onajonlar ichida eng yaxshisi sizsiz onajon deya siz kuyoving yonimdaman. Onamizga atalgan sovg'amiz turibdi, shuni topshirib qo'yasiz. Ikki dunyo saodati sizga hamroh bo'lsin. Albatta qalblarga, ko'ngillarga taskin beruvchi ushbu muqaddas Qur'oni Karim kitobini gulmas qarsagilar bilan topshirib qo'yamiz. ijobatini kutib turibdilar. Aziz onajonimiz, shukronalik kuningiz tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Endi bilasizmi? Hozir ayni daqiqada qaniydi. Musofirda yurgan Dilmuroy jonim, Gulsanam qizim, Sadoqat nabiringizdan musofirdalar, to'g'rimi? Bularni hammasi musofirdakilar bag'rimda bo'lsa edi, bag'rim butun bo'lardi. Ularni sog'inganman deya bugun mehr ko'z yoshlari qolaversa sog'inch ko'z yoshlari ila ularni zor-zor mo'ltirab kutib turibsiz. Lekin bilaman, dilingizda niyatlarni ham tugib qo'yibsiz. Keling, dillarda armon bo'lmasin, ana shu chiroyli niyatlarni bildirsangiz bizni tarix zarbalarga muhrlab borayotgan operatorlarimiz bir haqiqatni haqiqatligicha bir umrga muhrlab qo'yishadi. Marhamat. Mana bugun tug'ilgan kunim ekan. Sovg'alar hech qachon kutganim yo'q edi bolalarimni. Hamma qo'shganimni qo'sha qarsin. Ishlarim o'zidan kelsin. Supraga olsa oltin bo'lsin. To'lib toshib kelsin-da uylar o'xshasin. Mashinalar olsin. Ballarim qiziq hayotlarini ko'rsin. Shular qatorida men ham shularni boshqa ballarimga rahmat. Hammasi ishlari o'ngidan kelsin. Bitta xolos qasagilar bo'lsin azizlarim. Onajonimning duolari hamma narsaga qodir deyishadi. Har bir onaning duosi yurtni asrar ekan. Qarangki, yurtni ko'pni qatoriga o'zini yaqinlarini asrar ekan. Bugun farzandlaringizam onajonimni duo qo'yginamni, sodda dilginamni duolari bizni asraydi deya bot-bot takrorlashimizni so'ladilar. Sizni judayam yaxshi ko'rishlarini va sizni judayam sog'inganlarini aytar ekanlar, hozir ayni daqiqalarda erta 5-fevral kunida Murodjon bor ekanlar, Murodjonni tavallud ayyomlari ekan. Albatta bu bilan birgalikda shoshmay turasiz.
Murodjon bilan birgalikda Bibi Soraxon bor ekan, sizmi? Guldastanaxona jonimizni o'zlariga topshirib qo'ying. Guldast Bibi xonim, Bibi Sora qizimizga, Murodjonga ham atalgan bir kichkina sovg'alarimiz bor. Bir guldiroq qarsagilar bo'lsa, sovg'ani topshirib qo'ysak. Mangami xonangizgami? Xolamga. Hammalariga rahmat deymiz. Kimni ko'proq sog'indingiz bugun? Dadam bilan ayam. Nasib bo'lsa xudo xolasa tez oralarda ular ham keladilar. Bibi Sorajon, bugun bilasizmi bu joyingiz Mahbuba onajonimizni tavallud ayyomlari. Ularga atab yodlagan she'ringiz bo'lsa, keling ikkimizni yo'llab qo'yamiz. Onajonim baxtimdir, otajonim baxtimdir, chiroylidan chiroyli shu makonim baxtimdir. Toki tishdir bu makon, el shodon yo'l barog'on, baxtli bolaligimga qaytgan pasport O'zbekiston. Rahmat. Ana bir qayrilib bu joningizni o'pib qo'yingchi. Bugungi shukroq iyonlar deb aytib. Albatta, danagidan mag'zi shirin deyishadi. Bugun xuddi shunday mag'zini tatini tatib turibsiz, Mahbubonajon. 68 bahoringiz muborak bo'lsin der ekanmiz. Nabiralar kamolini ko'ribsiz. Ibara, chevara, begonalarni ham ko'rib yuringsiz, ilohim. Farzandlarni baxtli bo'ladan hayotdan sarmas, quvnab, quvonib yashang. Bilasizmi, hozir hayotingiz shirin bo'lsin. Hech qachon onajonimni qalblari g'am, dillari g'am, qalblari ko'zlari nam ko'rmasin deya bugun chiroyli niyatlarni bildirar ekanlar, mehr bilan tayyorlangan shukronali dasturxonimiz uchun siz uchun keltirilgan maxsus tortlarimizni bitta guldiroq qarsaklar bilan topshirib qo'yamiz. Sog'likni taxti dunyoni baxti sizga hamroh bo'lsin. Otajon olib qo'yasiz tortlarni, nasib bo'lsa shukronali dasturxonlarda hammamiz birgalikda tanovul qilamiz. Aziz onajon, bilasizmi? Bugun so'yindingizmi yo'qmi bu surprizlardan? Bilasizmi, onaga otaga qilinganini ajrini yaratgan Alloh berar ekan. Bu dunyoni esa qaytar dunyo deyishar ekan. Qaytar dunyo qaytsin ilohim. Qaytsin o farzandlaringiz sizga qilgan chiroyli ehtiromlari, qilgan ko'rsatgan hurmatu izzatlari farzandlardan qaytganida nabira kamolini ko'rib, ularni to'ylarda sizday duo bo'ylari bosh bo'lib to'rlarda tursinlar deya niyat bildiramiz. Qarab turmanda qadrdonlar, yaqinlar, jigarlar, dugonajonlar, farzandlar va nabiralar ardog'ida bo'lgan ekansiz, ilohim 100 yoshga kirganingizda ham qatorimizdan xato bo'lmasdan yuzla yuzlashgan ona deya shukronali oningizda hamnafas bo'lish baxtiga muyassar bo'laylik. Endi esa aziz do'stlarimiz, mana shunday davramizga, shunday bayramimizga o'yin kulgu yarashadi. Bir davramizni o'rtasiga onajonimizni olsak-ku, g'ubordan chiqib o'ynasak, asal onajonimiz uchun chiroyli shoxlarimiz arvag'on bo'lsin. Qani birgalikda. Asal onam, shakar onam, qand onam, o'g'il qizga mehrisi payvand onam. Asal onam, shakar onam, qand onam, o'g'il qizga mehrisi payvand onam. Yeah.
salomat bo'linglar, o'yin to'ldidan yaratgan ayirmasin. Aziz ona jonimiz, ilohim umringiz ziyoda bo'lsin. Bugun bilasizmi, musofirda yurgan barcha farzandlaringiz, kelinu kuyovlaringiz, Dilmurod akamiz, qolaversa Sarvinoz otamiz, albatta bular bilan birgalikda Gulsanam otamiz bizlarga tikkan niyatlarini, sizni judayam yaxshi ko'rishlarini va shu bugungi kungacha sizga ayta olmagan dildagi istaklarini biz orqali bu mening onam ko'rsatuv ijodkorlarga yuzlanar ekanlar yo'llashga qaror qildilar. Albatta, onajonim hammadan ham ko'proq haqlilar. Bu mening onam ko'rsatuvga chiqishga hammadan ham ko'ra onam haqlilar, chunki jonini fidolar qilib yashagan bunday inson bundan ortig'iga ham haqli dedilar. Shunday ekan, aziz onajon, bugun sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shu edi. Farzandlarni rohatini, kamolini faqat rohatda, rohatlanib qo'ying. Ham ota, ham ona bo'lib, sizda jasorat, sabr bilan, qanoat bilan hammasini o'ylay joyli qilgansiz. Ular o'zlari ham aytyaptilar, bizni ro'zg'orli, oilali, bilimli, ilmli qolaversa, mana shu tunga yetishishimizga ona jonimni hissalari behisob ko'pdir. Ularni qarzini ado etolamizmi yo'qmi bilmadik, lekin oldimizga tukkanimiz endi kelgan haj safarlariga. Inshaalloh, tilaklari duodan ijobati yaratgan Allohdan yetkazsin Tangrim, borib hamma onajonlarimizni haj safarlariga, Baytullohni ziyoratlarigayu shu onda kelganlarida haj to'ylarida biz ham nafas bo'lish baxtiga muyassar bo'laylik. Aziz onajonimiz, xonadoningizda baxt tinchlik, xotirjamlik hukmronlik qilsin. Yomon kunni o'zi bo'lmasin. Ilohim, hamisha yaxshi kunni ko'ringu, yaxshi kunlaringizda bu mening onam ko'rsatuv ijodkorlari ham nafas bo'linglar. Aman bo'linglar. Hayotda emas, ko'rganda ko'rishguncha shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarda diydorlashib yuraylik. Salomat bo'linglar. Ular.